Amaga salom o'rtoqlar. Sizlar bilan Kamil Elmurod Haqnazarov va siz Elmurod Haqnazarovni YouTube kanalidasiz. Sizlar koronavirus sababli hozir yurtimizda karantin e'lon qilingan va barchamiz uydan ko'chaga chiqmagan holda, agar zaruriyat tug'ilmagan bo'lsa, uyda o'tiribmiz, bola-chaqa davrasidamiz. Albatta, uyda o'tirgan paytda ham nimadir to'g'ri, nimadir noto'g'ri hisoblanadi. Hozir sizlarga noto'g'ri narsalarni ko'rsataman. Yo'qis. Nima qilyapsan? Telefonimni yopdim. O'chir telefoningni. Yo'qis. Nima qilyapsan? O'chir kompyuterni. Ana sizlar endi aslida qanday bo'lish kerakligini ko'rib chiqamiz. Dasturga xush kelibsizlar va sizlar bilan yaqindan tanishib olamiz. O'zlaringizni tanishtirib o'tsalaringiz, marhamat. Assalomu alaykum. Men ismim Kamila. Sizlarga har xil mavzularda savol beriladi. Sizlar qo'ldan kelgancha javob berishlaringiz kerak bo'ladi. Tayyormisizlar? Aha, tushunarli. Demak, birinchi savolni e'lon qilaman. O'zbekiston Respublikasi mustaqilligi qaysi yil va qaysi kunda qabul qilingan? 91-31 avgust. Mustaqilligimiz qaysi kuni e'lon qilingan? 1-sentyabr e'lon qilingan. Davom etamiz. 1991-18 noyabrda qanday voqea sodir bo'lgan? Bayrog'imiz qabul qilingan. O'zbekiston Respublikasi gimini, ya'ni Serquyoshni musiqasini kim bastalagan? Mutal Burxonov musiqasi. O'zbekiston Respublikasi gimini, ya'ni Serquyoshni so'zlarini kim yozgan? Abdulloh Oripov so'zi. O'zbek adabiyotining eng yirik namoyandasi, g'azal mulkining sultoni, gap kim haqida ketayotganini toping. Alisher Navoiy. Yevropada Avitsena nomi bilan mashhur bo'lgan tib qonunlari asarining muallifi kim? Ibn Sino. Davom etamiz. 100 dan 44ni ayirsa nechi qoladi? 56. 7 kere 7 49. 18 ga 14 qo'shsa 32. 6 kere 6 36. Xamsa asarining muallifi kim? Alisher Navoiy. Amir Temur avlodi 12 yoshda taxtga o'tirgan shoh va shoir. Zahiriddin Muhammad Bobur. 1336 yil 9 aprelda Shahrisabzda tug'ilgan buyuk sarkarda va bobokalonimiz. Amir Temur. O'zbek futbolining afsonasi. Mirjalol Qosimov. O'tgan kunlar, Mehrobdan chayon, tarixiy romanlarining muallifi kim? Abdulla Qodiriy. Algebra fani hamda algoritm atamasini asoschisi buyuk bobokalonimiz Al-Xorazmiy. Temuriylar davlatining hukmdori, buyuk o'zbek astronomi, yulduzshunos va matematik Ulug'bek. Hozirgi Amerika qit'asini Kristofor Kolumbdan bir necha asr avval ilmiy asoslab bergan buyuk bobomiz Abu Rayhon Beruniy. Islom olamining yirik mutafakkiri, muhaddislar imomi, hadis ilmining sultoni, Al-Jami'a Sahih asari Islom olamida Qur'ondan keyingi o'rinda turadi. Gap qaysi buyuk bobomiz haqida ketyapti? Imom al-Buxoriy. Yer shar shaklida ekanligi va unga o'xshash boshqa dunyolar ham mavjudligini 2.5 ming yil avval kim kashf qilgan? Pifagor. Aflotun shogirdi, Iskandar Zulqarnayn ustozi bo'lgan, fizika, matematika, nazm, teatr, mantiq, ritorika, siyosat, etika, biologiya hamda zoologiyaga oid ishlarni yozib qoldirgan qadimgi Yunon faylasufi kim? Aristotel. Falak, qaldirg'och, charxpalak, so'nggi o'q, shaytanat, murdalar gapirmaydilar, iblis devori, odamiylik mulki asarlarini muallifi sevimli adibimiz Tohir Malik. Ushbu video orqali o'zingizga nimadir olgan bo'lsangiz, men bundan juda ham xursandman. Albatta, navbatdagi chiqishlarimizda ko'rishguncha xayr, sog', omon bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Sizlar bilan Kamil Elmurod Haqnazarov bo'ldi. Rahmat.